Assalomu alaykum deymiz qadrli muxlislar. Oskar kinotaqdimoti ilk marotaba O'zbekistonda bo'lib o'tmoqda. Albatta biz mezbon sifatida bundan juda ham mamnunmiz. Nominatsiyalar bo'yicha Gollivud, Bollywood hamda o'zimizning o'zbek filmlari ham ishtirok etadi va ajab emas, bizning filmlar ham mana shu nominatsiyalardan birini qo'lga kiritsa. Nima degi? Uzr, anaqa o'zbek kino bor-ku? Shu fleshkadan o'chib ketib qopti. Men e'lon qilib qo'ydim hozir. Azim, bilmayman, amerikaliklarga bo'sh joy kerak ekan, kinoni ko'rib, what the film deb o'chirib tashlashdi. Yo, to'g'ri qilishibdi. Men bilmayman, Azim, bizda bo'yapti, birinchi marta bizda bo'yapti. Nominatsiyalarni bilasan, to'g'rimi? O'shanga moslab video qo'yib turasan, shundaymi? Nominatsiyalarni bilasan. Farq yo'q. Shunga moslab bor, video qo'yib tur. Demak, Oskar kino taqdimotiga qo'yilgan nominatsiyalar hamda nomzodlarni tanishtirishni boshlaymiz. Dastlab eng yaxshi grim ustasi Gollivud, Bollywood hamda o'zimizning grim ustalari bilan tanishamiz. Marhamat. Eng yaxshi grim ustasi nominatsiyasiga qo'yilgan nomzodlar. Karib dengizi xarobchilari filmi uchun ishlangan grim. Hanuman obrazi uchun yaratilgan maymuncha grim. Salom aka, zamonasiz yaxshimisiz? Arılar kozumunu açtı yahut Dünya kozumge karanlığı film uçun işlengen grim.